Xususiy shu o'quvchilar uchun bir alohida kurs ochish istagida bo'lganmiz. Hokim yordami bilan ijaraga berildi va kredit imtiyozli kreditlar ajratildi. Shu o'quv kursini ochdi. Hozirda 20 ta o'quvchi bor. Darslarni o'rganib, darsdan keyin shug'ullanib turibdilar. Demak, men qator ko'p fan o'qituvchilari, masalan, matematika bilan boshqa fan o'qituvchilari bo'laman yoki bo'lmasa boshqa kasb egalarimi imtiyozli kredit ba'zi shu shaxslarni shu o'zini xususiy ishlarini rivojlantirishda, tadbirkorlik qiladimi, shu hokim yordamchilari yordamida ishlar yaxshi amalga oshirib borilmoqda. Tadbirkorchilik qilaman degan xabar katta imkoniyatlar mavjud. Fursatdan foydalanib prezidentimizga, shu hokim yordamchisi, mas'ul shaxslarga hammasi kattakon rahmat.